Chegirmamizning 4-kuni. Eron nomli gilamimiz, размер i 3,5 ga 7 metrli, oldingi narxi 3 million 400, 3 million 500 ming so'mgacha sotilgan, hozir chegirmadagi narxi 2 million 700 ming so'mga xarid qilsangiz bo'ladi. Navbatdagisi Yagona nomli gilamimiz, размер i 3,5 ga 5 metrli, oldingi narxi 1 million 700, 1 million 800 ming so'mgacha sotilgan, hozir chegirmada 1 million 400 ming so'mga xarid qilsangiz bo'ladi. Ro'zg'orbob gilam so'raganlar uchun ham bor ro'zg'orbob gilamlarimiz, mana ko'rishingiz mumkin. Размер i 3,5 ga 4 metrli, oldingi narxi 750 ming, 800 ming so'mgacha sotilgan, hozir chegirmadagi narxini shu turishini 580 ming so'mga xarid qilsangiz bo'ladi. Bu ko'rsatib o'tgan uchala gilamimizni ham 3 ga 4 размер dan 4 ga 8 gacha bo'lgan размер lari bor va boshqa ranglari, boshqa gullari ham bor. Manzilni tushuntirib o'taman. Manzil Andijon viloyati, Shahrixon tumani, Mo'ljal, prokuraturani ro'parasida joylashgan O'mali gilamlar markazi. Batafsil ma'lumot uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar.